Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Mana Tico so'ragan obunachilarimizga 2001-yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomashinasi bor. Mana Matiz so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Mana yana Tico so'raganlarga 2000-yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomashinasi. Mana Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun 2004-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Bu Donus 1.6 motori. Prostoy varianti mi, super mi? Prostoy varianti. Prostoy. 5 kondisioner, choq qismlari. Bu tomonlarini ham ko'rsatsak, mana. Hop, yon tomonidan ko'rinishi. Balonlarimiz, yangi balonlar ekan. Yangi balonlar taqilgan. Salonni bir ko'rib o'tamiz. Salon mana eshik shkaflari. Hammasi prosta variantda. Poligimiz bor, chuqur qilinmagan. Nexia'ning o'zining audio sistemasi. Xo'p, probeg qancha bo'lgan aka, probeg? Ko'rsak bo'ladimi? Kulchasidan. Mana 11 000 km masofani bosib o'tgan halol probeg, hech qanaqa qaytarilmagan deyshapti. Orqasi ochiqmi aka? Ochaversak. Kaltni ochdim. Bu yog'ini ham eshikni ham ochvoringda, orqa eshikni ham. Orqasini ham. Mana orqa eshik avshikalari, orqaga pardalar taqilgan, ortidan ham poliklarimiz bor. Chiqol yo'q, prosta. Xo'p, shumkasi. Xo'p, orqasini hozir ochib ko'ramiz. Ama endi kerak emas. Orqada nima bor? Metanmi? Nechtalik? 90 talik metan gazvonlari bor. Zapaskalari ham bor? Zapaskalari ham hammasi bor. Buning narxi qancha bo'lyapti aka? 70 deyapti, buni ham kelishtirib beramiz. 70 million narx qo'yishib, kelishtirib berishadi avtomashina. Variantiga yo'qmi bu ham? Ha, bu ham faqat naqdga kelishsa bo'ladi. Nomeringiz boyagi nomer? 91. 91lik. Toksonlik. 99 kodi bilan. 064. 0147. Mana Tico so'ragan obunachilarimizga 2001-yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomashinasi. Bu radnoy turibdimi aka, sep qilgan? Radnoy. Radnoy turibdimi hamma narsasi? 100% javob, kraskasi. Kraskasi 100% radnoy turibdi ekan avtomashinani. Motorlarda hech qanday kamchiliklari yo'qmi aka? Motor ochilgani yo'q hali. Motor ochilmagan, saqlangan mashinami aka? Saqlangan mashinalardan. Qani salondan ko'raylikchi, mana son eshik avshikalar, audioni o'chirib tursak, barim o'rnatilgan, mana sizlarni ko'rib tursa, hech qanaqa yedirilib qolmagan, saqlangan avtomashina deyapti. 90713 km hola. Bir kurik yurmagan avtomashina. Xo'p. Video registrator ham o'rnatilgan ekan. Video registrator ham bor-da? Qo'shib beriladimi? Aha. Mana orqa tomonlari hammasi polik, chiqol, hamma narsasi bor. Hop. Orqasida ko'rsatsak, mana ikki mana bunaqa magnitofonlar o'rnatilgan, ikkita qo'shimcha. Bu yerda o'zini radnoy. Hop. Benzindan bu aka? Benzinda, Benzinda yuribdi. Mana zapaskalar ham tushmagan. Hop. Sakay diskalar qo'yilgan mana balonlar, yangi hammasi. Narx qancha bo'lyapti aka? 37 deyapman. 37 million narx qo'yishadi. Varianti ham bormi? Naqd. Aha, faqat naqdga kelsa bo'ladi avtomashina. Qayerdagi bu o'zi? Angordagi. Angor tumani avtomashinasi. Nomeringizni bering. 91lik. 91 kodi bilan. 905. 25 25. Mana yana Tico so'raganlarga 2000-yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomashinasi. Kraskasi qanday bunaga? Ichiradi, betiga sepilgan. Motor hadavoy hammasi job, hammasi chotki holatda deyshapti mana. Motorlar ochilmaganman deyshapti. Balonlar o'rta sessiyasida endi turibdi. Xo'p, salonni ko'rib o'tamiz endi. Xo'p, eshik avshikalari mana. Poligimiz bor, chiqol qilishmagan salonni. Xo'p, magnitofonni ko'rib turibsizlar, yaxshisidan qo'yilgan Pioneer magnitofondan. Probeg 128 000 km masofani bosib o'tgan. Bunda ham video registratorimiz mavjud. Okay, there you go. All right.
Hop. Orqasini ko'rsak, orqa eshigi avshkalar, orqa pardalar taqilgan. Ham polik bor, chiqol yo'q orqada ham. Orqada mana ikkita kolonkalarimiz bor. Hop, zapas balonlar joyida turibdi, benzinda yurgan avtomashina. Benzinda yurgan-a? Benzinda yurgan, gaz qo'yilmagan. Ma, gaz qo'yilmagan. Buning narxi qancha bo'lyapti aka? Buni 32 deyapmiz, kelishtirib beramiz. 32 million narx qo'shib, kam bor, kelishtirib bersa. Variantiga ham berasizmi? Yo'q, faqat. Faqat narxga berishadi. Nomeringiz? 91lik. 91 kodi bilan. 573. 677-77. Mana Matiz so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi, mana motorlari. Bunday motor haydovchi qayerda kamchilik yo'qmi aka? 13 ming yurgan. Probeg 13 ming, ha? Halol probeg. Halol probeg. 1 km qaytgan bo'lsa, aytgan puliga. Aha, 1 km qaytgan bo'lsa, aytgan puliga beradi. Hammasi halol probeg mana. Balonlari normal sasenda turibdi. Xo'p, salonni hozir ko'rib o'tamiz. Eshik avshkalari, poligamiz bor, chiqol qilinmagan. Probegini aytib o'tdi. Hozir qo'shib ham ko'rsataylik. Xo'p, mana probeg. Adashmasam ko'rinayapti. Hozir yaqinroq boraman. 14000 probegani. 14000 probeg. Hammasi halol probegda turibdi. Salonimizni aytarli boshqa o'zgartirishi. Hozir orqaga o'tamiz. Xo'p. Orqaga o'tsak. Orqaga. Mana orqa eshik avshkalari. Orqada ham poliklarimiz bor, chiqoli yo'q. Shumkasi yo'q ekan. Mana yon tarafdan ko'rinishlari. Hozir orqasini ochib ko'ramiz. Mana orqasida mana zapaskalar joyida turibdi. Bu ham benzinda yuribdimi aka? Benzinda. Benzinda yurgan avtomashina. Bunga umuman gaz qo'yilmaganmi? Umuman gaz qo'yilmagan avtomashinaga. Buni narxi qancha bo'lyapti? 46 million narx qo'yishyapti, kelishtirib berishadi. Kraskasi tozami? Toza. Hammasi rodnoy turibdi. Nomeringiz? 91lik. 91 kodi bilan? 905. 25-25. Mana Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun 2004-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. MX dedizmi? MX. Motor qilingan, umuman kamchiligi yo'q-a bunda. Yaqinda qilib chiqilganmi? Bir oy bo'lmagan, yaqinda qilib chiqilgan. Propan ustanovka, metanmi? Metan ekan, ha, metan. Metan ustanovka qilingan hammasi. Hadovaylarda hech qaysi kamchiligi yo'q aka? Yon tarafdan ko'rinishi, variantiga hammasi kelsa bo'ladingiz-a? Variantlariga ham kelsa bo'ladi avtomashina. Hozir salonlarni bir ko'rib o'taylik hammasini. Aha, mana salonlar bu yerlarga nikellardan qilib chiqilgan avtomashinaga. Hop, polik bor, chiqollar qilingan, baram qo'yilgan, magnitofonlar 120 dollarlik deyshyapti. Bu yerlarga ham nikellardan qilib chiqilgan, deflektorlarning yoniga probeg 131 ming km masofani bosib o'tgan. Tepa qismiga bunaqa qilib chiqilgan mana. Orqa eshiklari mana, eshik avshkalari. Polik, chiqol, hamma narsalari bor. Shumkasi yo'q-a? Bozorga tayyorlanmagan. Aha, shumkasi yo'q mana. Bu taraf ko'rinishlari, metallari bor. Kenot kolonkalar qo'yilgan, zapas balonlar ham joyida turibdi. Kraskasi qanday buni? Oldi krilosigami? Suyagi toza, oldi krilosiga ozginagina kraskasi bor ekan. Narx qancha? 30 million kam bor. 30 million narx qo'shyapti, kam bor avtomashinani. Variantlariga qanchaga kelsa bo'ladi? Boshdan qanchasini bersa? 1 yilga. 1 yilga kelsa bo'ladi, boshdan 35% ni bersa? Yo'q, boshiga qancha bo'ladi? 10 million, 1000 dollar bersa bo'ladi. Aha, 1000 dollar bersa boshida mana shu avtomashinani 1 yilga variantga ham xarid qilishingiz mumkin. Nomerlaringizni bering. Mashina Toshkentlik. 90lik. 90 kodi bilan. 806. 806. 61. 61. 00. 00. Mashina Toshkentning avtomashinasi.